Oq uyning qoq markazida Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu bilan telefon aloqasi Amerika jumhur raisining sabr toqati kamayib borayotgani haqida aniq payg'omdir. Jo Bayden hamkasbiga agar Amerika dastagini davom etishni istasa, Isroil G'azadagi tinch aholi va yordam xodimlari himoyasi uchun zudlik bilan chora ko'rish kerakligini aytdi. Amerika Isroilning eng qudratli ittifoqchisi bo'lishiga qaramasdan, ushbu ikki rahbar o'rtasidagi ziddiyat uzoq vaqtdan beri avj olgani sir emas. Jo Bayden o'zining eng qattiq tanqidida oshib borayotgan insoniy fojiani nomaqbul deb atadi va janob Netanyahudan zudlik bilan otashkesin o'rnatishi uchun harakat qilishni so'radi. Janob Jumhur Rais, G'azaga nisbatan siyosatimiz isroilliklar G'azadagi vaziyatni, Falastin xalqining hayotini yaxshilash uchun olib borilayotgan ishlarning baholanishiga bog'liqligini bildirdi. Bu o'zgarishlarni amalga oshirish uchun ularga qancha vaqt beryapsiz? Yaqin soat va kunlarda o'zgarishlar haqidagi ma'lumotlarni shu yerdan e'lon qilinishiga umid qilamiz. Ushbu ogohlantirishni Isroil zudlik bilan eshitdi. Bir necha soat ichida G'azaga ko'proq yordam yetkazilishi uchun qo'shimcha yo'llarning ochilishi tasdiqlanganini aytdi. Shimoliy G'azadagi Bayt Hanun darvozasi urush boshlanganidan beri ilk bor vaqtinchalik ochiladi. Urdundan ko'proq yordam Karam Abu Salom o'tish yo'li orqali kiradi. Bu dushanba kuni Isroil havo hujumidan keyin 7 nafar xayriya tashkilot xodimi halok bo'lganidan beri ikki yetakchining birinchi telefon aloqasi bo'ldi. Halok bo'lganlar orasida oziq-ovqat tarqatish bilan shug'ullangan 3 ta Britaniya vatandoshlari ham bo'lgan. Isroil ularning o'limi fojiali xato ekanligini aytdi. Halok bo'lganlarning oilalari uchun bu nomaqbul davo. They were in deconflicted zone. Ular Isroil ordusi nazorati ostidagi xavfsiz hududda edilar. Ular Isroil tomonidan jiddiy tarzda belgilab qo'yilgan barcha qoidalar va tartiblarga rioya qilishdi. Jon oshxonasi faoliyat boshlaganidan beri hech qachon birorta xodimini yo'qotmagan. Shuning uchun tashkilot o'z ishlarini amalga oshirishga ishongan. Men otasiz o'sganman. Endi esa mening nabiram otasiz o'sadi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining bildirishicha, G'azadagi tinch aholiga yordam berish uchun har kuni 500 ta yordam yuk mutari lozim. Hozirda har qanday vaziyat rivoji oziq-ovqat, suv va dori-darmonlarga muhtoj bo'lgan aholi tomonidan olqishlanadi.